Vaziyat jiddiy, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum hammaga. Xonqa tumanimizda o'zida firibgarlik holatlari dim ko'paygan. Hozir men sizlarga bir ma'lumotni berib o'taman. Diqqatli bo'linglar, hurmatli kuzatuvchilar. Iltimos sizlardan. Telegramdan kelgan APK fayllarni, viruslarni telefoningizga yuklab olmang birinchi navbatda. Ikkinchi, telefonni chuqalab o'tirgan vaqtingiz lentada gap qoladi. Soxta treyderlar pulingizni ko'paytirib beramiz dedilar-ku. Bunga hech qachon ishonmanglar. Bular soxta treyderlar. Sizni pulingizni ko'paytiraman deb hamma pulingizni shilib oladilar. Keyin uchinchi, notanish havola, silka, linklarni ochmanglar. Masalan, sizlarga silka bo'lib kelishi mumkin. Masalan, bir yerda portlash bo'libdi, mana shu silkani ustiga oching deb mana shunday bir silkalar ham kelishi mumkin. Bularni hech qachon ochmanglar. To'rtinchi, shaxsiy bank karta, keyin pasport ma'lumotlaringizdan hech kimga tarqatmang. Nomeringizga SMS tasdiqlash kodlari keladi. Bularni ham hech kimga bermang, hurmatli kuzatuvchilar. Ayniqsa bu videoni telefoni bo'p turib, telefondan foydalanmay, ballarına ya tushunmaydigan insonlarga berib qo'yadilar, tarqatib qo'yinglar, hurmatli kuzatuvchilar. Oqshom Xonqa tuman ichki ishlari borib edim. Vaziyatni oldini olish uchun katta harakatlar bo'lib turgan ekan. Bu videoni maksimal darajada tarqatamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Savob bo'ladi. Guruhlara tarqatinglar, qo'ldan kelsa. Katta rahmat, sog' bo'linglar, ehtiyot bo'lamiz.